assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib borayotgan obunachilarimizga fajr mobile do'konida yana bir bugun telefon haqida ikki ming yigirma ikkinchi yilning eng omadli smartfoni deb tanilgan xiaomi o'n ikki x haqida ozgina suhbatlashamiz mana ko'rib turibsizlar o'zlaring xiaomi o'n ikki x ikki ming yigirma ikkinchi yilda judayam savdosi judayam yaxshi bo'lgan smartfon mana ko'rib turibsizlar xiaomi o'n ikki x o'zgacha dizayni bilan ixchamligi kompaktniyligi bilan va ekranini shu oldingi galaxy yoki redmilara oldinga o'xshab ekranni ejligi bilan juda ko'pchilikda yaxshi taassurot qoldirgan smartfon haqiqatda xiaomi kompaniyasini bu smartfoni juda yam omadli chiqdi hozirgacha bizdan sotuvlar bo'lyapti hozirgacha yangi va ishlatilganini bizdan so'rab kelishyapti klientlarimiz keling bu telefon haqida ozgina suhbatlashamiz ksam o'n ikki xda bizgacha yetib kelgan bir yuz yigirma sakkiz va ikki yuz ellik olti gegabaytlik xotiraliklari sotuvda o'zbekiston bozorlarida sotildi xm o'n ikki xmiz ellik mega ultra kamerasi bilan ya'ni kamera ellik mega pikel juda judayam kuchli oladigan kamerasi bilan yani jihozlangan ultra kamera bu ya'n 50 megapiksel boshqa modellarda ham borku deyishingiz mumkin lekin Xiaomi 12 x kamerasi bulardan to'liq farq qiladi va 120 Hz yigirma aytib o'tganimizdek o'sha eg ekran ya'ni egilgan ekran bir yuz yigirma ishlaydigan ekran displey amalyet super amalet displey bilan jihozlangan va Qualcomm Snapdragon 870 protsessori joylashtirilgan juda ham kuchli protsessor bu hozirgi kunda ya'ni bemalol qanaqa o'yin yoki qanaqa internetda prilojeniya agar vazifa bajarmoqchi bo'lsangiz ham telefon hech qanaqasiga qotmaydigan telefon sarasiga kiradi va o'zini komplekatsiyasidan doimgidek juda judayam kuchli ya'ni oltmish yetti vali quvvatlagacha chiqyapti bu telefonni bemalol qirq minut yoki o'ttiz minutda zaradka qilib qo'yishlik ya'ni zaryadkasini to'ldirib qo'yishlik xususiyatiga ega bu smartfonimizni ranglari shu grey svet mana bunaqa judayam chiroyli svet ya'ni purples sveti va albatta o'sha şey, ayollarimiz uchun violet sveti ham sotuvga chiqqan fajr mobile do'koni hali hech qayerda bo'lmagan yangilikni sizlarga e'lon qiladi fajr mobile do'konidan smartfon xarid qiling va o'zingizni sovg'alaringizga ega bo'ling buning uchun nima qilishimiz kerak deyishingiz tabiiy va biz sizga buni eng oson yo'lini o'rgatamiz bizdan har qanday smartfonni xarid qiling u xoh ishlagan bo'lsin xoh yangi bo'lsin va albatta biz sizlarga yozib beradigan talonimizni yo'qotmang ikkinchi va uchinchi hadidda mana shu tanlovlar to'planib siz o'zingizning simsiz naushnigingiz yoki bo'lmasam cho'ntak zaryadka power bankingizga ega bo'lishingiz mumkin buning uchun bizdan smartfon xarid qiling va talon olishni unutmang mijozlarimizga ge, yana bir eslatma bizni har bitta talonimizda uzun o'zimizni shaxsiy muhrimiz bo'lishi albatta sizlardan talab etiladi bajr mobilega obuna bo'lishni va bu yerdan savdo qilishni unutmang va eng arzon eng ishonchli va eng hamyonbop narxlar bizni do'konimizda